Ommaviy sport va olimpiya harakatini yanada kengaytirish masalalariga e'tibor qaratildi. Yaqinda Parijda bo'lib o'tgan olimpiya va paralimpiya o'yinlarida O'zbekiston sportchilari jami 39 ta medalni qo'lga kiritib, yuzlab davlatlar orasida 13-chi o'rinlarni egallagan edi. Bu mamlakatimiz sporti tarixida eng yuqori natijalar bo'ldi. Mazkur nufuzli musobaqalar g'olib va sovrindorlari bilan uchrashuvda davlatimiz rahbari 2028 yilda Los-Anjelesda bo'ladigan o'yinlarga hozirdan tayyorgarlik ko'rish, yo'llamalar soni va turini ko'paytirish zarurligini ta'kidlagan edi. Shundan kelib chiqib, Sport vazirligi, Milliy olimpiya va paralimpiya qo'mitalari tomonidan sport turlari bo'yicha foydalanilmagan imkoniyatlar yana bir bor tanqidiy tahlil qilindi. Misol uchun olimpiya o'yinlarida yengil atletika bo'yicha 48 ta, suv sporti turlarida 49 ta dastur mavjud. Lekin vakillarimiz ularda 5 va 4 ta yo'llanma bilan qatnashdi xolos. Tennis, stol tennisi, o'q otish va kamondan otish, gimnastika, velosport bo'yicha federatsiyalar ham, sharoit ham bor. Yunon-rum kurashi, ot sporti, zamonaviy 5 kurash, triatlon, qilichbozlik, eshkak eshish bo'yicha xalishga solinmagan imkoniyatlar ko'p. Chimusta hokkey, basketbol, gandbol, regbi, suv polosi kabi jamoaviy sport turlarini ham rivojlantirish zarur. Mazkur sport federatsiyalari ishini jonlantirish, o'quv mashg'ulotlar tizimini takomillashtirish bo'yicha alohida vazifalar belgilandi. Milliy olimpiya harakati ommaviy sportdan kuch olishi ta'kidlanib, seleksiya ishlarini kengaytirish, iqtidorli yoshlarni professional etib tarbiyalash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Ma'lumki, kelgusi yil yurtimizda yoshlar o'rtasida Osiyo va Paraosiyo o'yinlari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Buning uchun Toshkentda olimpiya shaharchasi barpo etilmoqda. U yerga tashrifi chog'ida prezidentimiz bu majmua mamlakatimiz sportining ilmiy, amaliy, o'quv mashg'ulot markazi bo'lishi zarurligini aytgan edi. Shunga muvofiq Osiyo o'yinlaridan so'ng olimpiya shaharchasi infratuzilmasidan samarali foydalanish ko'zda tutilmoqda. Buning uchun aqlli shahar konsepsiyasiga asoslangan ma'muriy boshqaruv tashkil etiladi. U sport majmualarini saqlash, jihozlash va texnik tizimlar holatini kuzatib borish, zarur hollarda ta'mirlash bilan shug'ullanadi. Ustuvor sport turlari bo'yicha yillik reja tasdiqlanib, hududlardagi sportchilarning olimpiya shaharchasida o'quv mashg'ulot o'tkazishi yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, bu tuzilmaga ommaviy tadbirlar tashkil etish, ijara va boshqa xizmatlarni ko'rsatish huquqi beriladi. Olimpiya harakati haqida gap ketganda qishki o'yinlarni ham nazardan qochirmaslik zarur. Shunday sport turlaridan biri bu hokkey. Bugungi kunda bu bo'yicha 4 ta sport klubi va 3 ta sport inshooti mavjud. Hokkey bo'yicha U16 terma jamoamiz 2023 yilda Osiyo va Okeaniya kubogida 1-chi o'rin sohibi bo'lgan edi. Bu yil mazkur musobaqa ilk marotaba O'zbekistonda o'tkazilib, U18 terma jamoamiz g'oliblikni qo'lga kiritdi. Shularga asoslanib, bu sport turini rivojlantirish, keyinchalik olimpiya shaharchasi hududida hokkey majmuasini qurish bo'yicha takliflar bildirildi. Davlatimiz rahbari aholini jismoniy tarbiya va ommaviy sportga keng jalb etish, xalqaro musobaqalarga tizimli tayyorgarlik ko'rish bo'yicha topshiriqlar berdi. Davlat rahbarimiz huzurida bugungi kunda mana olimpiada va paralimpiada yakunlari bo'yicha natijalar hamda kelgusida istiqbolli shu sport yo'nalishi bo'yicha ommaviy sportdan seleksiyadan qolaversa yuqori darajadagi sport bo'yicha kelgusi yaqin yillarda rejalarimiz muhokama qilindi. Aytish lozimki, hozirgi kunlarda albatta g'ururimiz olimpiada natijalari yoki paralimpiada natijalarini olingan oltin, kumush, bronza medallari bu oltin harflarning O'zbekiston sporti tarixiga yozildi. Shundan birgalikda qanday imkoniyatlari ishlata olmadik, qanday saboq chiqardik deganda davlat rahbarimizdan katta topshiriqlarni oldik va misollarni gapirganimizda aynan yengil atletika bo'yicha olimpiadada 48 ta dastur bo'yicha medallar o'ynaladi. Demak, bu imkoniyatlardan bida foydalangan holda litsenziyalarni ham ko'paytirishimiz mumkin. Shuningdek, davlat rahbarimizdan shu yengil atletika medallarini hajmi ko'p olimpiada turlarini bo'yicha bir oyda yangi dasturlarini va qanday qilib 25-chi, 6-chi, 7-chi va olimpiada Los-Anjelesda tayyorgarlik ko'rishdan birinchi misollarda aytib o'tildi. Undan tashqari o'q otish bo'yicha afsuski, biz litsenziya olmaganimizda 17 ta sport dasturlaridan medal komplektlarini imkoniyatlarimiz bor va litsenziyalar olishga imkoniyatlarimiz bor deb aytildi davlat rahbarimiz tomonlaridan. Undan tashqari suzuvchilarimiz paralimpiadada o'zini natijalarini ko'rsatgandan birgalikda bizga suzish bo'yicha shuncha bizani yangi suzish havzalarimiz juda katta komplekslar qurilganiga qaramasdan 48 ta medal bu o'yinlarda dasturga kiritilganidan bu imkoniyatlardan unumli foydalanmaganimizni aytildi. Shuningdek, biz
davlat rahbarimizni huzurida shu taqdimotida shunday topshiriq oldikki, sport vazirligi, Milliy olimpiya paralimpiya qo'mitasi tez haftalarda katta dasturni bosqichma-bosqich 3 oy mobaynida tayyorgarlik olib, 25-yildan Los-Anjeles olimpiada va paralimpiadaga tayyorgarlik ko'rishda yangicha yondashuv. Avvalambor qaysi trenerlarni qandaydir rag'batlantirish, ixtisoslashtirilgan sport turlari bo'yicha maktablarni kuchaytirish, federatsiyalarni rahbariyatini, o'tda ishlaydigan trenerlarni, xorijdan olib keladigan trenerlarni qanday qilib ish faoliyatini yuritib, qanday qilib ular mahallaga tushib va seleksiyaga qatnashayotganini ko'rib chiqildi. Sport vazirligida hozirgi kunlarda viloyat va tuman darajasiga tushganini, shundan birgalikda 10 ming yaqin mahallalarimizga hali bizani ishlarimiz ommaviy sportda sustligini aytib o'tildi va yangi rejalar qo'yib berildi. Olimpiya shaharchasida 104 gektarda shuncha tayyorgarlik ko'rilgan inshootlarimizni davlat rahbarimizning e'tiborlarida tashriflar doirasida berilgan topshiriqlarini taqdimoti o'tkazildi va uni aytish lozimki, Osiyo o'yinlariga nechta sport turlari bo'yicha sport o'yinlarini tashkil qilganimiz. Qanday qilib biz buni eksploatatsiya texnik tomonlaridan shug'ullanishimizni, binolarda qanday qilib eksploatatsiya qilishini masalalarini qo'yib berganlarida davlat rahbarimiz alohida qaror asosidan xorijda eng yuqori darajada Xitoy boshqa davlatlarning tajribasini inobatga olgan holda bu boshqaruv kompaniyani taklif qilishda topshiriqlarni olib, shunga rejalari bo'yicha taqdimotini qilindi. Undan tashqari hozirgi kunda olimpiya paralimpiya yozgi o'yinlarini deb gapirganimizda oldimizda Italiya bo'ladigan 26-yilda qishki olimpiada bo'yicha tayyorgarlik ko'rilyapti va bu bo'yicha albatta bizada oxirgi yillarda shu barpo etilgan Humo arenadan birgalikda Samarqandda, Andijonda, boshqa shaharlarda hozir qish sport turlari, ayniqsa xokkey va figurali uchish sport turlari rivojlanyapti. Shunga davlat rahbarimiz xokkey bo'yicha rivojlantirish qanday dasturlarini, qanday trenerlarni, qanday bularga imtiyozlar bergan holda va uni ham Olympic City'de kelgusi 25-26-yillarda xokkey arenani barpo qilish bo'yicha topshiriqlarni oldik va bu bo'yicha davlat rahbarimiz topshirig'iga binoan kelgusi oydan har oyida ommaviy sport, seleksiya va olimpiada paralimpiadaga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha rejalarimiz muhokama qilindi. Hurmat prezidentimiz tashabbuslari bilan paralimpiya harakati ravnaq toptirishga berilayotgan e'tiborlari, imkoniyati cheklangan shaxslarni qo'llab-quvvatlash, ularga inklyuziv sharoit yaratish bo'yicha ulkan ishlar amalga oshirilmoqda. Buni barcha xalqaro tashkilotlar e'tirof etmoqda. Shu bilan birga nogironligi bo'lgan shaxslarni alohida qo'llab-quvvatlash, aholini ijtimoiy sharoitlarni yaxshilash va qo'llab-quvvatlash bo'yicha respublikamizda ijtimoiy himoya milliy agentligi hamda adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi o'z faoliyatini amalga oshirmoqda. Prezidentimiz imkoniyatlarimiz haqida ko'rsatib o'tdilar va har bir sport turi bo'yicha alohida chora-tadbirlar ishlab chiqib, ularni rivojlantirish paralimpiya harakatini ommalashtirish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Yig'ilishda hurmat prezidentimiz tomonidan kelgusida amalga oshiriladigan ustuvor vazifalar belgilab berdilar. Jumladan, mahallada ommaviy sportni rivojlantirish orqali sport turlari bo'yicha seleksiya qilish hamda tanlab olingan sportchilarni ixtisoslashtirilgan maktablarda, ya'ni olimpiya va paralimpiya sport turlariga tayyorlash uchun barcha sharoitlar yaratish va ularni qo'llab-quvvatlash bo'yicha to'xtalib o'tdilar. Kelgusida asos e'tiborni biz eng ko'p natijadorlikka erishish mumkin bo'lgan sport turlariga qaratamiz. Masalan, para yengil atletika, para suzish, para velosport, para o'q otish sport turlariga alohida hukumatimiz qarori tayyorlanib, bular rivojlantirish bo'yicha alohida urg'u beriladi.